Oka, nimaga kulyapsan? Ha, qilib kulma. Men o'zingcha mana tupoylarning dumdum kallasini jo'natib yorma. Mana so'ringdan ketadigan qiloqlar qilma. Kibrib ko'chib ketdi. Payt. Fikr keng bo'lgan. Hozircha. Bilmayman endi. So'kishgan endi. Negativ yozgan. O, andama so'zlarni ketasanlarmi, itvatchalar? Ye, billate. Hamming. Oka, futbol tushunmadim. Futbol tushunmasam gapirarmidim? Real gapirarmidim? Barsani gapirarmidim? Atletikonu kapırar mıdır? Yitoba kardımı, adam düşünmezse düşündürüşkün. Barım Uzbek futbolu rövajlamaydıken Çin eken. Bakırışları menge yok adı. Şu uyum manga tek işli. Oğlum yakışım uzun işle gördüm. Havas tuzuğu mu? Şu Cristiano bilen hem uçraşta okulardım. Muhlis basman da yapsız ki Akrar Bey. Yo. Ronaldo'ya muhlis edem şu Juventus'ku ötüşüge kadar. Assalomu alaykum hurmatli futbol muxlislari. Mana men Ahror Choriyev. Bunyodkor katta stadionga ila. Messi Ronaldodan ancha ustun. Faqat Messi bosh bilan yaxshi o'yna olmaydi, chunki bo'yi past 1.70. Mag'lubiyatga uchrasa sal xafa bo'lganim. Bizda promo so'kishadi videoga olib. İn TikTok'a başka joyga joylab yuboradi video. Uchtalik murabbiy Pep Guardiola, Sir Alex Ferguson, keyin to'ppa to'g'ri va dahshat savol. Zakon savol bo'ldi shu savol. Malades kim bo'lsangiz ham yaxshi zo'r savol bo'ldi. Buning uchun pul sarflash kerak, pul. Pul sarflash kerak, keyin nima O'zbekistonda nima ko'p, odam ko'p. 32 million aholidan shu 15 million, 14 millioni erkak o'g'il bola desak, ularga bog'liq. Birinchidan, lekin mana 2022-yilgi jahon chempionatida menimcha chiqa olmasa kerak. Ana shundan nechta odam bor futbolga qiziqadi. Balkim 2 million, balkim 3 million aholi futbolga qiziqar. Ana shu yosh bachalar tashkil qilsa, yosh bachalarni olib kelish kerak. Keyin pul sarflash kerak. Bizning davlat uncha-munchaga pul sarflamay, naqoy dedi. Futbol bizga naqoy kerak dedi. Mana Qozog'iston Osiyo chempionatida, Osiyo Chempionlar Ligasida qatnashmaydi. Nima uchun? U o'zi osiyolik-ku. U Yevropada qatnashadi. Yevropa Chempionlar Ligasi Yevropada qatnashadi. Chunki kim biladi biz 2026-2030 yillar chiqishi mumkin. Shunda ham sal pastroq, 50%mi, 40%. 40-chi eshitgan vaqtimda qaysi yaxshiroq bir videosini ko'tarib kelishdi-da mana hamsiyalar. Qo'ni-qo'shnilar yaxshiroq bir videosini ko'tarib kelishdi. Ibrohim Ahmedovga nisbatan Ibrohim Ahmedov dedi, o'zi dedi, yaxshi nima qilmagan dedi, shu tayyorlab, kimlarni dilni og'ritib qo'ygan bo'lishi mumkin. Va nima futbolchilarda kimlardir, qaysidir jamoa tarafdori, qaysidir qaysi jamoa tarafdori Ahrorni qiziqtirish uchun kimlardir buni qizim maqtab. Ana odamlar ko'payib ketdi. O brat, asab ketmaga. Qanday odam ko'payib ketadi? Ye. Oldim ham ekranga chiqib gapirishni o'rganing. Odamni xuyit qilmang, brat. Ye. Tobay, odamlar nima ayrisin? Sport emas bilan bo'q qo'shib yozib yotadi. Sizlar ham futbolchilardan nari berisizlar. Sizlar o'zbeksizlar. O'zbek sho'rlar hech poliga erisha olmaydi. Uy quradi, arang mashina oladi, shu kunni ko'rib yuradi. Xotin bola chaqasi. O qandaydir hayotda o'z o'rniga ega bo'lishdi yoki qandaydir maqsadlarga erishdi. Nima qilmaydi? Ah. Mashhur bu Ronaldo o'xshab, Messi o'xshab tutib ket. Agar ularning o'zlari chiqqan taqdirda ham bu nima ekran qarshisida o'zlari zo'r gapirgan bo'lmasdilar.